Assalomu alaykum azizlarim. Assalomu alaykum. Bugun sizlarni mana bu kanalda 348-ta ishtirokchini ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Barchangizga xayrli kech. Azizlarim, bugun yana bitta shogirdim ilohiy ayol treningimda o'qib, o'z ustidan g'alaba qozon olgan shogirdim haqida gapirib bermoqchiman va efirga taklif qilaman. Efirda o'zi ham ajoyib natijalarni sizlar bilan bo'lishadi. Lekin shogirdimni efirga taklif qilishdan oldin qisqacha g'alaba haqida gapirib bermoqchiman. Juda ham ko'p shogirdlarimiz bor. 10 mingdan ortiq shogirdlarimiz bor. Ilohiy ayol treningimizda Allohga shukur 80-90% o'quvchilarimiz natijaga chiqishadi. E'tibor qaratinglar, 80-90% o'quvchilarimiz natijaga chiqishadi. Lekin 10-20% shogirdlarimiz hali ham natijaga chiqa olmaydi. Buni sababi o'z ustidan ishlashga qiynalishadi. Ya'ni umr davomida mag'lubiyatni tan olib yashaydi. G'oliblikka harakat bo'lmaydi. Mag'lubiyatni tan olib yashagandan so'ng mana shu holatda davom etiladi. Va mana bu jonli efirlar, hozir biz o'tkazayotgan jonli efirlarimiz nima sababdan o'tkazilyapti? Buni asl sababi mana shu mag'lubiyatni tan olib, o'zining negativ botqoqlari ichida o'ralib qolgan va mana shu botqoqdan chiqa olmayotgan o'quvchilarimiz mana shu efirlarni ko'rib motivatsiya olishsin. Ularda ishonch paydo bo'lsin va mana shu efirda g'alaba qozonilgan g'olib shogirdlarim singari ular ham g'olib bo'lishga harakat qilishsin degan ma'noda maqsadda bu efirlar uyushtiriladi. Toki har bir efirga chiqqan g'oliba shogirdim, g'olib shogirdim boshqalarni ham o'zining mana shu g'oliblik yo'lidan olib o'ta olish darajasida bo'lish uchun. Chunki men ishonaman, har bir ayol agarda haqiqatdan o'z ustidan ishlashni xohlasa, u albatta imkon topadi. Izlaganga imkondir dunyo. Shuning uchun agarda siz o'z botqog'ingizdan chiqa olmayotgan bo'lsangiz, botqoqni ichiga cho'kib ketayotgan bo'lsangiz, agarda hamma narsa sizni asabingizga tegayotgan bo'lsa, sizda inkorlar, radlar, hammadan xafa, bu noto'g'ri, bu aybdor, buni o'zida ayb, bu o'zi qiladi, bundan bunday bo'ladi, bundan bunday bo'ladi, demak siz botqoqdasiz. Botqoqda. Chunki qorong'u tunda bir dona yorug' nurni topsang, sen meni topasan, deyilgan qadimiy kitoblarda. Hattoki, bilasizlarmi, inson bu dunyoda abadiy emas. Biz o'lganimizdan so'ng bizni Allohni oldiga olib ketayotgan bir dona nur bo'ladi. Ya'ni zimistonda bir dona nur bo'ladi. Sizlar klinik o'limni boshidan o'tkizgan odamlar bilan gaplashganmisizlar? U odamlarni ko'rganmisizlar? Men ko'rganman. Meni o'zimni boshimdan klinik o'lim o'tgan. Va bilasizlarmi, qorong'uda bir dona nurni ko'ra oling. O'shanda siz qutulasiz. Botqoqda siz yashayotgan zimiston botqoqda bir dona nurni axtaring. Toping, bir dona yaxshilikni toping. Bir dona yaxshilikni topib, e'tiboringizni o'sha yaxshilikka qarating. O'sha natijaga qarating. O'sha g'alabaga qarating. Zimistonda topgan bir dona nuringiz sizni olib chiqib ketadi yorug'likka. Va bugungi shogirdim buni uddaladi, uddaladi, qila oldi. Chunki uni hayoti ham meni kursimga kelishidan oldin mana shunday zimiston bo'lgan. Lekin bir dona nurni topib, o'z ustidan ishlab, kasallarini, ya'ni sog'lomsizliklardan qutilib, qalb xotirjamligiga erishib,
chiroyli natijaga chiqa oldi. Chunki botqoqdan o'zini sochidan tortib olib chiqishni uddaladi. Shuning uchun bu shogirdim g'olib. Va hozir shu shogirdimni o'zi sizlarga o'zining g'oliblik yo'lini aytib bersin. Munisa, mikrofonda yo'q. Xayrli kech hammaga. Ustoz, oxirgi paytlar ilohiya yo'l treningi qabuli boshlanganidan keyin juda ham ko'pchilik bizga hayotini yozib yuboradi-ku, menedjerlarga, adminlarga. Va shunaqa holatlar bo'ldi. Hayotida kimidir pulsizlik qiynaydi, kimidir ovsini bilan odam ajratish ko'ziga ko'rinadi. Kimdir sog'lomsizligi bor. Kimdir farzandlarini boqish uchun otasini uyiga sig'maganligi uchun siqilganidan bizga dardini yozadi. Va bugun mana shu efirni sizdan iltimos qilib kechqurunga joylashtirganimiz sababi ana o'sha hayotida shundoq ham qiyinchilik bo'layotgan o'quvchilarimiz bemalol kirolsinlar degan ma'noda edi. Va bugungi efir oxirigacha hamma ayollardagi og'riqlarini ochib beradigan efir bo'ladi. Shohista opa, iltimos qo'lingizni ko'tarsangiz, sizni mikrofoningizni, videongizni Shohista azizam, qayerdasiz? do'stup ochdim. Sizni jon dilimiz bilan tinglaymiz. Bugun har bir ayol sizni shaxsiy hikoyangizdan motivatsiya oladi inshaalloh. Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum azizam. Mani ovozim yaxshi kelyaptimi? Da, juda ham yaxshi kelyapti, chiroyli eshitilyapti. Sizni ko'rib turganimdan Shohista xursandman. azizam, men sizni g'alabangizni eshitib haqiqatdan juda ham suyunib ketdim. Bilasizmi, mana tepada aytib o'tganimdek, qanday holatda bo'lishimizdan qat'iy nazar, bir dona nurni topolsak, shu nurga e'tiborni qaratsak, nur bizni butunlayin nurga olib chiqa oladi. Va siz buni uddaladingiz. Sevib turmush qurib 17 yil yashagan ekansiz. Keyin muammolar boshlangan ekan. Aytib berasizmi, nima bo'ldi? Aytib beraman ustoz, man bu ilohiy ayolga kelishimdan ilohiy ayol o'ndan g'ulomi va shohista bo'laman. İlohiy ayol kursimiz boshlanganiga 2 oy bo'lgan bo'lsa, mani 2 oy ichida 38 yillik ustanovkam bormi, bloklarim bormi, dunyoqarashim bormi, hattoki o'zimni boshqa shohistaga aylantirib qo'yganini his qildim o'zim. Man bu kursga kelishimdan oldin shu darajada nafratim kuchli ediki, har bitta insonni, hatto olamdan o'tib ketgan ota-onamni ham tinch qo'ymaganman shu paytgacha. Man faqat ayblov, mani ota-onamdan keyin aka ukam yordam bermaydi, opalarim yordam bermaydi, u yordam bermaydi, manga hech kim achinmaydi deb, man faqat ayblayverib, o'zimda shunchalik darajada ayolligimi, o'zimni shohistaligimi unutgan ekanmanki, faqat mana shu 2 ta farzand farzandimga uy joy qilsam bo'ldi, o'lishimga ham roziman, manga dunyoni qizig'i yo'q, manga hayotni qizig'i yo'q deb faqat o'tmishimdagi turmushimga i olamdan o'tib ketgan ota-onamga man kuchli ayblovlar bilan yashagan ekanman. Manda shunaqa darajada kuchli nafrat bo'lganki, man bir kuni man o'zimga qarash, bunaqa bo'yanish, bunaqa kurslarda o'qish, to'g'ri, man 4 yildan beri sizni kursingizga birinchi marta o'qishim, 4 yildan beri psixologlarga borganman, kurslarga qatnashganman, raskopka sessiyalar olganman, lekin o'zim bilan o'zim ishlab turib bu darajaga yetish, bu 38 yoshga kirgan bo'lsam, bu yoshimga kelib bu darajaga erishish uchun mani siz o'sha ilohiy o'ndagi birinchi darsingizdan boshlab, birinchi haftalikda berilgan texnikalaringizdan boshlandi mani o'zimdagi natijalarim. Man o'shaning uchun aytdimki, o'zimga o'zim ham aytaman, i hozirgi kunda shunaqangi o'zimdagi natijalarimdan to'xtamaydigan bo'lib qolganmanki, chunki o'sha atrofimdagilar o'zgardi. Man texnikalarni bajarishim bilan birgalikda siz ong ostini dasturlovchi texnika deganingizda, man uni tushunib yetmagan ekanman, shu darajada Life Focus texnikalariz kuchli ekanki, mani ongimdagi 38 yillik ustanovkalarni o'zgartirib qo'yganini men o'zim tushunmay qoldim, ustoz. Manga ishonasizmi? Manga doktorlar shunaqa diagnoz qo'ygan edi, turmushimdan ajraganimga 9 yil bo'ldi. Matka qurish va ko'zim zrenyasi pasayganligini hisobida menda judayam
kuchli stresslardan kelib chiqqan degan edim. Men sog'lig'im bilan bo'lgan natijalarni ham aytib o'taman. Bu texnikalarni birinchi haftaligida o'zini tan olish, ko'zimga qarab turib o'zimni atrofimdagilardan eshitgan yaxshi hislatlarim menga shu darajada kuchli motivatsiya berdiki, ichim qanaqadir samotsenkamni ko'tarib yubordi. Mani ichki duhimni ko'tarib yubordi. Men oynaga qarab turib, o'zimni o'zim, o'sha birinchi texnikalarimizdan o'zini tan olish, ya'ni ayolligimni. Men ishonasizmi, ustoz, o'sha texnikalardan keyin mana men o'zimni mana ichimizda menimcha hammasi ayollar deb o'ylayman. Men o'zimni hatto ichimdan jinsiy organlarim his qilishni boshladim. Terilarimda ayollik meni oldin shunchalik darajada bo'lib ketgan ekanmanki, faqat ishlashim kerak, pul topishim kerak, ikkita farzandimni boqishim kerak, gazga to'lashim kerak, produkta qilishim kerak deb, men hatto erkaklik energiyam tanamga urib ketgan ekan. Men bilmagan ekanman ayol qanaqa bo'lish kerakligini, uni tanalari, nima uchun men sochimni kestiraveraman, nima uchun shim kiygim kelaveradi, hammasini men qanaqa qilib bu sizni texnikalaringizdan keyin qanaqa qilib sochimni o'stirgim kelib qoldi, uzun ko'ynak kiygim kelib qoldi, men o'zimga 2 oy ichida bunchalik darajada o'zgaraman deb hech ham o'ylamagandim. Endi ustoz, hayotimda bo'layotgan natijalardan menga eng ta'sirli joyi va meni katta yutug'im bu matka qurishi, diagnozni qo'yishgan edi menga. Turmushga chiqmasang bo'lmaydi, lekin men turmushga chiqa olmas edim, chunki erkakligi bo'lgan naftaratim juda ham kuchli edi. Ikkita farzandimga uy joy qilsam bo'ldi, bo'ldi, menga yashash qizig'i yo'q deb o'sha tarki dunyo qilgan joyimda haqiqatdan ham siz menga kichkinagina nur bo'lib kirdingiz. Men hozir sizni kursingizga qanaqa qilib pulni tortib olganim, u pul menga qanaqa qilib sovg'iga kelganini ham aytib o'taman. Menga nur bo'lib hayotimga kirib keldingiz. Men o'sha kursi birinchi haftaligida men o'zimda tanamda his qilishni boshladim bu narsani birinchi. O'zimda boshqacha tuyg'ular uyg'onishni boshladi. Bu shunaqangi yoqimli tuyg'uki, men buni ishonasizmi, butun dunyodagi o'zbek ayollariga aytgim keladi. Men ichimda shunaqangi qaynab chiqadiki, men hozir mahallam, ishxonam, tanishlarim hammaga aytib chiqdim. Iltimos, sizlarni ilohiy 11ga o'qinglar. Men sizlarga o'sha 250 dollar qanaqa qilib tortib olganim, u menga qanaqa qilib sovg'iga kelgan hammasini aytib beraman. O'qinglar, ayol bo'lib yashaylik, ayol bo'lib yashash mazza ekan. Pul topishim kerak, ro'zg'or qilishim kerak deb ishlamasdan yashash mazza ekan. O'zing xohlagandek yashash mazza ekan. Ey, his qilaylik, biz shunaqangi, bizani Alloh shunaqa ayol qilib yaratgan ekanki, haqiqatdan biz atirgul ekanmiz. Atirgulni qanaqa sevib hidlaymiz-a, ko'rsak chiroyli bo'ladi-ku, biz xuddi shunaqa ekanmiz deb. Hozir men to'xtamay faqat natijalarim aytadigan bo'lganman. Mana bir hafta bo'ldi ustoz, matkamni ham tekshirtirdim. Men o'ng tomon matkamda kista bor edi. Hech qanaqa kista pista yo'q. 2 oy mana shu o'qishni boshlaganimdan keyin 2 oydan beri menstruatsam hech narsa bo'lmagandek kelyapti. Allohga behisob shukr qilaman. Men o'zimni tan olganimdan keyingina ichki a'zolarimni ham tan olibman. Endi bu meni o'zimni anglashimda. Demak, o'zimni tan olibman deb o'ylayman. Ko'zimni zreniyasi past deb menga 5 yil oldin diagnoz qo'ygan ko'zoynak taqishim. Meni ko'zim 100% sog'lom chiqdi, ustoz. O'zini tan olgan, atrofdagilarni yaxshi ko'rganda, shartsiz sevgi berishni boshlaganda haqiqatdan ham tan oldim. Ishonasizmi ustoz, men qoyil qoldim bu matkam bilan bu ko'zim, chunki men ko'rishim kerak farzandlarimni, boqishim kerak. Matkamdan qurib qanaqadir onkologik kasalligiga uchrab men hozir o'lishim kerak emas. Men ikkita bolani katta qilishim kerak degan men shu fikrlarda yurardim faqat. Uni orqasidan mana shunaqa erkakligi bo'lgan nafratim 100% Allohga behisob shukr hali men kursni oxiriga yetmadim, tan olaman ustoz, yarmiga yetib keldim deyman, lekin qoyil qoldim birinchi darsi o'zidan menda bo'lgan natijalar bilan. Endi qani atrofimda menda shunaqa fikrlar bo'lar ediki, men turmush o'rtog'im bilan ajrashayotganlar, ajrashganlar biladiki, qonuniy ajrashishdan oldin bizga muddat beriladi. Ishonasiz ustoz, birinchi muddatim 7 oymi 8 oy oldin bo'lganda men hatto salom bermagan insonimga mana kecha ajrashayotganimda shunaqangi yuzma-yuz turdim. Ishonasizmi, mana ajrashganimga 9 yil 10 yil bo'lgan bo'lsa ham, agar hozir uylanmagan, oila qurmagan bo'lganda men haqiqatdan yashab ketar ekanman.
Ma shu darajada kechirimma yuzma yuz turdik. Ishonasizmi, sudya ham hayron qoldi bizga. Sizlar janjal qilganmisizlar deyapti-da. Shunaqa darajada man hech qanaqangi nuqta degan nafratim qolmagan ekan erkak sifatiga. O'tib ketgan ota-onamni ham kechiribman. Haqiqatdan ham to'g'ri aytgan ekansiz. Avval o'zimizni tan olsak, o'zimizni ichimizni o'zgartirsakgina bizani atrofimiz o'zgarar ekan. Biz do'stona ajrashdik. Agar haqiqatdan ham mana tepamda Xudo turibdi, men ishonasizmi, shu darajaga yetaman 2 oy ichida, men 38 yil bu ustanovkalarim bilan men hoy-nahoy umrimni yarmiga yetdim. Umrimni qolganigacha ham menimcha men baxtli kunni ko'rmasam kerak, umrbod erkak kishining yuzini ko'rmasam kerak deb o'ylagan edim. Lekin Allohga behisob shukr ustoz, bu texnikalardan atrofimda shunaqangi shartsiz sevgilar, qarang, ilohiy oldin erkaklarga nisbatan men hech qachon yaxshi narsa o'ylamaganim uchun ular menga shunaqa nazarda qarar ekan. Men hozir shunaqangi shartsiz sevgili olaman, yoshini ahamiyati yo'q, ilohiy erkak deb tan olganimdan keyin bular alohida bu otam, bu menga azob bergan turmush o'rtog'im, bu etganimni qilmaydigan farzandim demasdan haqiqatdan ham ilohiy erkak deb tan olganimdan keyingina menga shunaqangi hayotimda yoshini ahamiyati yo'q shartsiz sevgi, erkaklar tomonidan shartsiz yordamlar, muhabbatlar, sevgilar. Bu ayol kishi uchun juda ham yoqimli holat ekan. Uydagi ishonsangiz, men o'z-o'zidan o'zgardim. Men masalan, sizga konsultatsiyaga yozilmadim yoki raskopkaga yoki boshqa psixologlarga yugurganim yo'q. Men shunchaki bitta kursimni qoldirdim. Ilohiy ayol, bitta psixolog qoldirdim. Taliya xalaba bo'ldi. Hamma guruhlarni ham o'chirdim, hammadan chiqdim. Birinchi darsi o'zidanoq. Men o'sha yerda tan olganimda inson vujudida ayolligini his etgandagina tushunib yetar ekan, men uydagi hamma mas'uliyatni, men katta farzandim, mana kichkina farzandim 19-14 yosh, lekin o'shalarni erkak deb tan olib, uydagi mas'uliyatni shundoq qanaq qilib topshirdim bilmayman. Topshirganimni bilaman. Uydagi ro'zg'ori ham, boshqasi ham meni hozirdan boqish ularda fikr uyg'ongani, ularni menga erkaklik mehri asrab avaylashi, bular menga bo'layotgan munosabati haqiqatdan o'zgardi, ustoz. Men juda ham xursandman bundan. Ishonsiz to'xtamay gapiradigan bo'lib qolganman. Ayniqsa men matkamni natijasini, ko'zimni natijasini eshitgandan keyin berayotgan texnikalaringizga tan berdim, ustoz. Haqiqatdan ham dunyo bo'yicha men sizni birinchi marta kurslaringizda o'qiyapman. Oldindan o'qimaganman, yo'q, sizni tanimayman. Shunchaki e'loningizni ilohiy ayol 10 ga e'lon kelganda shunchaki o'sha e'lonni 10 marta o'qidim. Bu menga kerak, bu menga kerak. Men ayol bo'lishim kerak, ona bo'lishim kerak deb 10 marta o'zimdagi xohishi, so'nib qolgan xohishimni majburlab uyg'otdim. Majburlab xohishimni uyg'otdim. Hozir misol uchun ko'pchilik ikkilanmoqda, boshqa qilyapti-yu, ustoz kelar ekan pul, haqiqatdan ham kelar ekan. Men tan berdim o'sha narsaga, 10 marta shunaqa xohishimni uyg'otib, ani mana shu hozir ilohiy 11 ga ozgina qoldi deb, hatto o'zimga qanaqa qilib xohishimni uyg'otganim atrofimdagilar aytibdimi, davay sen o'sha e'lonni o'qing, opa shu e'lonni o'qing, ayol bo'lib yashang, turmush o'rtog'ingiz pul topar ekan, turmush o'rtog'ingiz ishlar ekan, turmush o'rtog'ingizga bo'lgan nazaringizni mana bitta o'zi o'zgarib qolar ekan. Uning uchun faqat bekorga aytilmagan ekan, dasturlarni, ong ostidagi dasturlarni o'zgartiruvchi texnikalar, bizdagi ongimizdagi dasturlovchi, qayta dasturlovchi texnikalarni bekorga aytilmagan ekan. Ishonasizmi, men hatto o'zimni xislatlarimni ko'rmagan ekanman 38 yil. Men faqat ayblab yashagan ekanman. Hozir shunaqangi chiroyli xislatlarim yuzaga chiqib kelgan. Idish yuvsam ham, mehr beraveraman, kir taxlasam ham, ayol bo'lib yashash mazza ekan, ustoz. Har bitta texnikangizda o'ziga yarasha juda ham kuchli, juda ham inson o'zi bilmas ekan o'zgarib qolgan haqiqatdan ham. Meni ongimdagi dasturlarimni qanaqa qilib o'zgartirdingiz, meni qanaqa qilib bunaqa shoxsda qilib qo'ydingiz, men bilmayman. Dunyo turguncha turing, ustoz. Men ichim to'la, ichim to'la haqiqatdan ham. Men faqat aytaman, siz niyat qiling, misol uchun ikkilanayotgan insonlar rosa ko'p. Men atrofimdagilarni ko'ndirdim ilohiy ayol 11 da o'qishga, chunki ular bilan yuzma yuz ko'risha oldim. Lekin mardkanlar yoki e'lonni o'qib o'qimasdan ikkilanayotgan hammaga aytaman,
bize surilik Allah hakikaten uşa pülü vererken. Ben şu narsaki tam verdim. Uşa kursizden kegin ben tabiplikki hem satıp aldım. Arzu maksatı hem satıp aldım. Ben uşa birinci ilahi ayol onu da sınav kurdum. Ben hoşumu Allah vererken. Aynen hazır bizdeki kereyliği için fakat sorusak Allah vererken. Bu hazır aynen bana şu ki neşte insan kırıgan bize demek bana şu insanı ilahi 11'de okuşlu nasip durgan eken. Demek hemen uzgarışke, bahtlı yaşayışke, ayol bolu bir yaşayışke hakikaten layık bu bize. Bize tayyor bulganımız için bu imkaniyat kırıp gegen eken. Hakikaten dünya boyunca bitti don eken ustaz. Bilimizge tam birime sizi aldığınızda tıs büküp tazım demem. Ama hemen derslerizde, hemen neticelerimi yazganımdan hemen de etmem. Ma ustozi berayotgan bilimlariga ta'zim deman. Haqiqatan ham tan olaman ustoz. Shohsta azizam, haqiqatan bu juda ham chiroyli g'alaba. Savolim bor sizga. Mana pul o'z-o'zidan keldi deyapsiz. Pul yo'llar, pul imkoniyatlari qanday bo'ldi sizda ochilishi? Mana qanaqa qilib hozir qanday holatdasiz? Mende mamlaka buldu ustaz. Profesyonel ustazlık kursuda karayım. Ben okuşum için, ben bir ay doğrulanmadan kreditim, profesyonel ustaz bulamam degenimde bir günde kreditim çıktı. Doğru, karız aldım, okudum. Lekin, oşa kursuda tolu okuyanımdan kegin, ben işlerim yanayam rivojlanıp, onu tolaşım menge onsan bu. İlahi ayolge, endi karayım. İlahi ayoldayım, doğru. Kolumda naht pulum yok idi. Çünkü skitge 3 günge berilgen ben 2. gün korup kaldım. Ertege keç geçen, 6 geçen ben tolaşım kere gidi. O skitge de gibi pülle. Endi karayım. Mende şuna kadar imkaniyat berildi. Ma okuşum kere, okuşum kere, okuşum kere. Devam ben ku. Lekin pülle kattan topamam. Kolumda pülüm yok. İyim menge sırazı menge 4 kişini berdi Allah. Sen sorap durdu da bir haftada senge pül keler. Lekin kattan keler ben onu bilmiyim. Lekin senge pül keler duvattı. Allah uzun karayım. Savol beraman ama o'zimga men o'qishim kerak, o'qishim kerak. E'lonni o'qiyman, xohishim yo'qotaman. Menga bu kerakdan, menga Allohdan o'zim bilan o'zim bo'lganim uchun menimcha tingla oldim deb o'ylayman. Allohdan menga 4 kishini Alloh menga berdi. Sen mana shu 4 ta insondan so'rab tur, bir haftaga so'rab tur degan fikr keldi menga. Ey qarang, men sirozi uje mana shunaqa payt bo'lib qoldi. Kechqurun 10 da keldim. Men soqot siz ilohiy ayol 10 ni webinarini 6 da berdingiz. 7:30'dan tugadi. Men o'sha 8'dan boshladim, soat 10 gacha nima qilsam bo'ladi? Men o'qishim kerak, nima qilsam bo'ladi degan soat 10 da Alloh qarang, harakatimga yarasha sirozi berib qo'ymadi. Xohishim, demak, 2 soatga yarasha xohishim uyg'otganman. 4 ta insonni berdi. Ertasi kuni men o'sha 4 ta insondan so'rab ko'raman dedim. Agar Alloh dedim, menga shuni nasib et, mana shu kursda men o'qishim kerak dedim. Ishonasizmi ustoz? Ertasi kuni bo'ldi. Ertasi kuni bo'lganda men 4 ta insonga birma-bir telefon qilishni boshladim. Men shunchalik darajada kuchli xohishga ega bo'lgan ekanmanki, birinchi telefon qilgan insonim rozi bo'ldi. Bo'ldi dedi, men senga berib turaman dedi. Topganingda berarsan dedi. Birinchi topganingda berarsan dedi. Rosa xursand bo'ldim. Qani, birinchi Alloh berar ekan imkoniyatlarni, avval men bu narsani rad etar edim. Chunki u sinfdoshim edi, yoki tanishim edi, yoki boshlig'im edi. Umuman ahamiyat yo'q bu erkak kishi menga shartli munosabatda bo'ladi. Men hozir undan so'rab tursam, bir haftadan keyin qaytib beraman degan gapimga men o'zim ko'ndira olmasdim. Chunki u erkak kishi mendan boshqa narsa so'raydi degan miyamda shunaqa narsalar bo'lar edi. Men lekin o'sha kuni xohishim shu darajada kuchli bo'ldiki, hech qanaqa fikrni ko'rmadi meni ko'zim. Meni xohishim fikrlarim hammasini yengib tashladi, negativ fikrlarimni. Birinchi so'ragan insonim bo'ldi dedi, berib turaman dedi. O'zimni sinfdoshim. Abetta soat 1 da senga tashavaraman. Ishonasizmi ustoz? Men shu narsaga qoyil qoldim. O'sha pul plastigimga tushgandan keyin telefon qilib plastigimga pul tushdimi dedi. Ha, tushdi deganimdagi mana shu pul senga soldi dedi ustoz. Men o'sha narsaga qoyil qoldim. Unaqa qilmagin, sen ham oilang bordi. Birinchi rad qildim. Keyin men Allohdan buni imkoniyat deb so'rab oldim-ku. Ha? Bunu ben Allah'tan sorup aldım. Allah etuattı ki sen sorayın. Kimden, kaysi tomonlama berişimini nima ishing bor deyapti Allah. Demek bunu menga Allah ketki bilesen dedi. Otam yo'qligini bilesen bitti dua qilib qo'ygin dedi. Men faqat uni shunchaki chiroyli dua qildim. Lekin qarang ustoz, men 4 ta insonni
reja qildim birinchi, lekin birinchi insonimni Alloh o'xshatdi, uni ham sovg'iga berdi menga. Men o'shanda bildimki, men o'shanda bildimki, demak faqat so'rashib bilishimiz kerak ekan, xohishimizni uyg'otishimiz kerak ekan. Men o'shanda bildim, ustoz. Mana hozir undan keyin umuman pul uzilayotgani yo'q. Chunki mendagi ichki xohishimni o'zi bilib oldim. Qaysi kurs kerak bo'lsa, menga o'sha kurs e'lon bo'lib kelar ekan. Mana qarang, ilohiy 10 da o'qiyamiz-da, ustoz bizga ilohiy 11 kerakmi deganimizda siz har kuni oldingi tahlil darsida aytdingizki, ilohiy 10 dagi o'quvchilar ilohiy 11 da o'qishingiz shart emas. Agar sizlar vazifani, texnikalarni 100% boshidan oxirigacha bajarsangiz, umringizdan oxirigacha yetadigan ustunovka joylashadi dedingiz. Men qoyil qoldim. Nohotki hozir 38 yoshimda shu praktikalarni, texnikalarni vaqtida bajarsa umrim oxirigacha shunaqa mazza qilib yashaymanmi? Umrim oxirigacha shunaqa rivojda, shunaqa pulni mazza qilib keladimi menga? Menda shunaqa fikr uyg'ondi ustoz. Qarayman, umrim oxirigacha turmushga chiqmayman deb aytgan edim, chunki nafratim kuchli edi. Mana hozir menda 10 kundan beri shunaqa bilmayman, qanaqa qilib ustunovka bo'lib qoldi. Men o'zim xohlagandek turmush o'rtog'immi, mana shu ilohiy ayol yarmiga yetdim. Oxiriga yetganimda o'zim xohlagandek turmush o'rtog'i hayotimga kirib kelishiga 100% ishonaman, ustoz. Chunki ustunovkalar imkoniyat ko'p, Allohda chegara yo'q. Albatta xuddi shunday bo'ladi inshaalloh va to'ylaringizda xizmat qilamiz. Inshaalloh. Rahmat katta ustoz. Maladis. Shohista azizam, mana qaringda sizni hozirgi hikoyangizni eshitib men ta'sirlanib ketdim. Nima uchun ta'sirlanib ketdim? Chunki juda ham ko'p ayollar bor va hozir juda ham ko'p ayollar bo'larmikan, bo'lmasmikan, qilolarmikanman, qilolmasmikanman degan ikkilanishda o'tiribdi. Ayrimlari esa o'zini botqog'ida o'tiribdi. Botqoqda ichida o'tiribdi, chiqa olmay o'tiribdi. Nima degan bo'lar edingiz, mana o'zingizni misolingizda mana shu ayollarga. Menda shunaqa bo'ldi ustoz, menda ham birinchi ikkilanish bo'ldi, chunki men ham ishlayman. Tikuvchilik deyishlayman, ishonasizmi, agar bizni qattiq xohlasak, birinchi qadamni qo'yib olinglar deb tavsiya qilgan bo'lardim. Birinchi qadamni qo'yib boshlab olsak ekan, men ertalab soat 5 da turib 6 yarimgacha dars qilaman. 7 yarimda 8 da ishga ketaman deb kechqurun 5-6 da kelib yana agar bizni kuchli xohishni uyg'ota olsak, Alloh bizga haqiqatdan vaqt ham ajratib berar ekan. Imkoniyat ham berar ekan. Bizni o'qishimiz uchun imkoniyatlarni insonlarni bizga yo'l ochib berar ekan. Men shunaqa ayollarga aytgan bo'lardimki, birinchi qadamni qo'yib oling. Birinchi qadamni qo'yib olganingizdan keyin hammasiga Alloh o'zi imkoniyatlarni ochib berar ekan. Bizni rivojlanishimiz uchun insonlarni yo'naltirar ekan. Mana hozir men aytib o'tganimdek, pullarni ham berar ekan. Faqat bizda ichki xohishimiz haqiqatdan ham birinchi qadamni qo'yib to'lovni qilib olganimizdan keyin birinchi vazifalarni bajarishni boshlaganingizdan keyin o'zimizni tan olishdan keyingina texnikalarni bajarish jarayonida shunaqangi mazza ekan, o'zingiz bilmas ekansiz qanaqa qilib texnikalarni ketma-ket bajarib ketishingizni. Hammaga taklif qilgan bo'lardim. Bu ilohiy ayol 11 bu yengicha texnikalar deb aytdingiz ustoz, juda ham qiziqdim. Uje men hal o'qimasdan turib menimcha ulanib oldim deb o'ylayman. Lekin siz aytdingiz ilohiy ayol 10 degilarga yetadi agar 100% bajarsanglar dedingiz. Men hammaga taklif qilgan bo'lardim. Hamma o'zbek ayollari, men chet el ayollarini bilmayman, lekin hamma o'zbek ayollari hammasiga o'zimni nomimdan iltimos qilgan bo'lardim. Ilojini qilinglar, o'qinglar degan bo'lar edim hammaligiga. Katta rahmat. Katta rahmat, chunki haqiqatan ham ilohiy ayol treningini yaratilish vaqtida meni maqsadim, ya'ni meni eng katta maqsadim mana shu bo'lgan. Ayollarga yordamim tegishim. Qandaydir qilib, nimadir qilib, nimadir yaratishim kerakki, men yaratgan narsa ayollarga yordam berishi kerak. Men yaratgan narsa ayollarga xizmat qilishi kerak. Men yaratgan mahsulot
oilalarni saqlab qolishi kerak. Men yaratgan mahsulot ayolda ilohiy ayol obrazini yaratib berish kerak deb niyat qilar edim. Va mana Alloh o'sha kunlarga yetkazdi, o'sha mahsulot yaratildi va bu mahsulot bugungi kunda minglab ayollarga yordam berib kelmoqda, minglab ayollarga. Va shu o'rinda sizga o'xshagan g'olib shogirdlarim ham efirlarga chiqib o'zlarining natijalarini bo'lishib, men qilgan harakatlarim bekorga emasligini tasdiqlab beryapsizlar. Va bu meni juda ham xursand qiladi, juda xursand qiladi. Chunki har bir odam nimadir qilsa, o'shani natijasini albatta go'zal bo'lishini kutadi. Va hozir mana sizni chiqqaningiz o'sha natijani go'zal ekanligini yana bir tasdig'i hisoblanadi-da shaxsda. Mana qarang, hozirgi kunda mana siz energetik ayollik energiyasida energetik qanday his qilyapsiz o'zingizni? Chunki men bilaman, ilohiy ayol treningimdagi texnikalarni bajargan ayollarda energiya ko'tarilishi kerak. Sizda qanday bo'lyapti bu jarayon? Energiya menda birinchi kundan bo'lgan, chunki o'zimni tan olganda men уже atrofimdagi 5 ta insonga meni yaxshi xislatlarim aytib beringlar deganda menda boshqacha energiya uyg'onib ketdi ustoz. Keyin siz aytgandek 3 soat 4 soat uxlasam bo'ldi, men to'yib uyg'onaman degan narsa menga o'tib qoldi. O'sha narsa haqiqatan ham ichimda qanaqadir borku yengillik paydo bo'lgan. Kimdir meni oldimda negatif fikrlasa yoki nimadir deydigan bo'lsa, demak hozir bunda bu o'zini vazifasini bajaryapti deb o'tib ketadigan bo'lganman. Yoki bo'lmasam qanaqadir o'zimni himoyaga olamanmi, ilohiy himoyaga, qanaqadir menga ta'sir qilmaydigan bo'lib qolgan. Ichimda qanaqadir menda mundaqa ko'tarilishi bor. Ichimda yengil ko'tarilishi bor. Qanaqa deb tushuntirsam, u 2 oy oldingi og'ir, faqat ish o'ylaydigan, ro'zg'orni pulni o'ylaydigan, ichimda umuman unaqa narsa yo'q. Qanaqadir yengillik atrofimdagilarda ham sezyapman. Masalan, turmush ishxonamda, atrofimdagi do'st, dugonalarimda sezyapman. Ularda ham mendan yuqadimi deb o'ylayman. Ustoz, ko'pchilik er-xotin munosabatlari yaxshi bo'lib ketdi-da. Telefonda oldimda gaplashganda keyin men aytaman ularga, o'zim kuzataman, ular meni sani anaqangdan bo'lyapti, energiyangdan yuqyapti, unaqa bunaqa demaydi, ular tushunmaydi, o'qimagan ekan. Lekin men sezib turibman, voy tobi, bu er-xotin nimaga yaxshi bo'lib qoldi, chunki sevgizxor qilib qoldi, biri padarga berdi deydi. Kim kuldimda, meni energiyamga ulanib oldinglarmi deb kuldimda. Meni ichki holatim shunaqa bo'lib qolgan, qanaqadir yengil, keyin ayollarda mayin bo'lib qolar ekan-ku, mayinlik paydo bo'lib qolgan meni ichimda qanaqadir. O'shaning uchun aytmoqchiman, misol uchun ajrim yoqasida turganlar yoki ajrashayotganlarga o'shani ham aytib o'taman dedim ustoz. Iloji bo'lsa ilohiy ayolda o'qing. O'zimizni bilganimizdan keyin, masalan, menga o'xshab 10 yildan keyin o'zingizni topgandan keyin uje keyin to'g'ri kechi deb aytmayman, lekin hozir ilohiy ayolda o'qib inson o'zini o'zgartirsa, dunyoqarashini o'zgartirsa, atrofidagilarni haqiqiy kimligini bilar ekan. O'zingizni topganingizdan keyin atrofdagilar ham sizga samimiy munosabatda bo'lar ekan. Haqiqiy sevgisini ko'ra olar ekan odam. Men ichimda shunaqa bo'lib qolgan. Men qanaqadir yengil bo'lib qolganman. Mazza, yashash xursandchilik, mana shunaqa bu qanaqadir yoqimli tuyg'u. Ustoz, buni tushuntirib berish bilmadim bu tuyg'uni. Sizdekilar his qilmasa bilmadim, lekin o'qiganlar mazza qiladi lekin. Katta rahmat. Katta rahmat sizga shaxsda, meni juda xursand qildingiz. Munisa, senda savollar bormidi shaxsdaga? Xayrli kech, juda ham savollarim ko'p. Shaxsda pa, mana siz ilohiy ayol treningini diniga qarshimi yoki dinga naborot foydasi tegadimi? Dinimizga qanchalik qarshi, shu haqida gapirib bersangiz. Ko'pchilik ilohiy ayol deganda juda ko'pchilik bu savolni beradi. Qarang, men mana tushundim. Bu yerda dinga qarshi hech narsa ko'rmadim. To'g'ri, bizga ham yoshligimizdan u gunoh, bu gunoh deb katta qilishgan, surlarni yodlatishgan boshqa, lekin bu yerda ilohiy ayol deb men shuni tushundimki, men asl ayolligimni tushundim.
Mana oldin erkak sifat ayol bo'lgan ekanman, u payt o'zimni masalan 2-3 oy oldin o'zim unaqa deb atay olmayman, lekin hozirgi holatimda men haqiqiy ilohiy ayolman. Haqiqatdan ham bitta donaman, takrorlanmasi yo'q. Men bu kursda o'qib, texnikalarni ichida dinga qarshi hech narsa eshitmadim ham, his ham qilmadim. Ma'rumcha buni ichida dinga qarshi hech narsa yo'q. Agar mana misol uchun o'zimda ham borda bir ikkita dugonalarim hijobda, bittalar namoz o'qiydi, ilohiy ayol o'nda o'qiyapman deganimda, nomi nega unaqa deyishdi, ilohiy nomi nega unaqa deyishdi, keyin men aytdim, man bitta donaman, ilohiy ayol, mani Alloh shunaqa qilib yaratgan, mani ayol qilib yaratgan, man uni o'y fikrlarim bilan, xatti-harakatlarim bilan o'zim qanaqadir buzib yuborgan ekanman, qo'pol qilib aytganda, mani hozir ayolligimga qaytaradi. Mana shu kurs mani o'zimni shohista ayol qilib o'zimga qaytardi. Man nomini shunaqa deb qabul qildim, shunaqa ketdi manda. Lekin ichida eshitib ko'rdim, texnikalarni bajaryapman, o'tda dinga qarshi hech narsa yo'q. Ajoyib bo'lganda ilohiy ayol nomi bu judayam chiroyli bo'lib keldi. Men tepada aytib o'tganimdek, men hammaga yordam beradigan mahsulot yaratishni istadim. Birinchi bo'lib izobiliya treningi yaratilgan, uni nomini izobiliya qilganmanda va keyin ayollikka o'sha vaqti agar eshitgan bo'lsalaringiz, ajoyib bir ustoz bor, Larisa Renar degan ustoz bor Rossiyada. Man o'sha ustozni bir chiroyli kursida o'qigan edim. Ayollik arxetiplari degan kursi bor edi. Bundan bir 10 yil oldin o'qigandim. Undan keyin boshqa chet el ustozlarida ham o'qidim, amerikalik ustozlarda o'qidim. Aynan mana shu ayollik energiyasini ayollarga yordam beradigan, chunki o'sha vaqti meni o'zimni oilamda munosabatlarim juda yomon edi. Men bu kurslarni barisida o'zim uchun o'qiganman. Ya'ni ustozlarda o'zimga yordam berishni xohlardim. O'sha vaqti menda juda ko'p kasalliklar bo'lar edi. Turli xil kasalliklar bo'lar edi, chunki nafrat bo'lgan ichkarida, g'azab bo'lgan, alam dard bo'lgan. Shu sababdan hali u vaqti treningni yaratayotgan vaqtimda o'zim uchun yaratganman. Hali sotish niyatim bo'lmagan. Treningni birovga sotaman demaganman-da. Ya'ni o'zim uchun yaratilgan bu texnikalar, birinchi yaratilgan texnikalarni esimda bor, o'zim bajarar edim, yozar edim, texnikalarni bajarar edim. Undan keyin o'sha texnika bir 4 yil oldin birinchi marta yaratildi va rus auditoriyasiga ilohiy ayol, божественная женщина deb rus tilida rus auditoriyasiga berildi bu trening. Hali o'zbek auditoriyasiga berilmagan edi. Rus auditoriyasiga bergan vaqtimda man unga qanday nom berayin ekan, qanday nom berayin ekan deb o'shanda o'g'lim va turmush o'rtog'imdan so'ragan edim. Qanday nom bersam bo'ladi? Nima haqida o'zi trening degandi. Shunda men aytdim, ayol o'zini ayolligini topadi. O'zini bizda ruh bor, bizni qalbimizda ruhimiz bor. Biz inkor etolmaymiz ruh borligini. Tanamiz bor, ongimiz bor va ruhimiz bor. Biz inkor etolmaymiz bizda ruh borligini. Ruh Allohning nafasi. Ya'ni bizni ruhimiz Allohning nafasi bo'ladi. Bu o'zi aslida kitoblarda ham yozilgan bu narsa. Ilohiy bo'ladi insonda ruhi. Oddiy bo'lmaydi. Va men mana shu narsani aytib bergan edim. Ayol mana shu ichki beminnat ruhiy sevgini tushunishi kerak va avvalambor mana shu ilohiy, umuman ilohiy sevgi bu beminnat deb o'ylayman, mani fikrim, chunki faqat Allohgina beminnat seva oladi, hammani beminnat seva oladi va men o'shanda faqat beminnat muhabbat haqida o'ylaganman-da, beminnat sevgi haqida o'ylaganman va aytganmanki, ayol avvalambor o'zini o'zi seva olishi kerak, beminnat sevgi orqali seva olishi kerak. Undan so'ng turmush o'rtog'ini, qaynona, qaynota, farzandlari, ota-onasi hammani beminnat seva olishi kerak deganimda va mana shunday seva oladigan dasturlarni o'z ichiga olgan bu texnikalar, bu darsliklar deganimda o'shanda atrofimdagi erkaklar aytadi, o тогда это божественная женщина deyishgandi. Ya'ni unda bu ilohiy ayol, agar u beminnat seva olsa,
haqiqatdan beminnat seva olsa, значит это божественная женщина deyishgandi. Keyin shunday shu gap manga yoqib qolgandi qulog'imga, божественная женщина. Va birinchi treningim rus tilida ochilganda божественная женщина deb ochilgan. Undan keyin o'zbek tilida ochgan vaqtimda texnikalarni o'zbek tiliga ko'chirganman. Birinchi texnikalar rus tilida bo'lgan. Texnikalarni o'zbek tiliga ko'chirganmanda va o'shanda nomiga xiyonat qilgim kelmagan. Nomini qoldirganman ilohiy ayol deb, lekin buni texnikalarni siz to'g'ri aytdingiz, hech qanaqasiga dinga yoki musulmonchilikka yoki, chunki bu dasturlar, bu netto sevgi va netto dasturlar, beminnat muhabbat, beminnat sevgi, hattoki texnika, hattoki yozma mashqlar ham faqatgina yaxshilikni ko'rishga qaratilgan. Go'zal xislatlarni, yaxshi qobiliyatlarni, yaxshi tomonlarini topishga qaratilgan, hattoki yozma mashqlar ham. Ya'ni bu beminnat sevgi. O'zi aytadi-ku, beminnat sevgi bu shifo deb. Shuning uchun ham nomi ilohiy ayol bo'lgan. Munisa, yana savoling bormidi? Siz bilan gaplashganimizda pullar haqida gapirdingiz. Oldin pul qayerdan keladi deb siqilardim, o'ylanardim. Hozir unaqa o'ylamay qo'yganman dedingiz. Shu haqida ham ozgina gapiring. Ha, chunki oldin ilohiy ayolda o'qimasimni oldin xuddi nazarimda hamma mas'uliyat meni bo'ynimda. Faqat men ishlashim kerak, men topishim kerak. Pul menga qiyinchilik bilan kelar edi. Faqat ishlaganimda kelarkan, o'zim topishim kerak, o'zim harakat qilishim kerak deb o'ylar edim. Lekin hozirgi kunda mana o'sha birinchi texnikani bajargandan keyin o'z-o'zini tan olishni aytaman. Bu texnikalar 19-20 minutda meni 38 yillik ustunovkalarimni o'zgartirib qo'yadi deb o'ylamagan edim. Oldin menga shunaqa nazar bilan qaragan ekanmanki, pulga shunaqa nazarda bo'lgan ekanmanki, qachonki ishlasam qiynalib topganimda yoki qiynalib ishlaganimda yoki o'tbitga borib ishlasamgina men kursga to'lov qila olaman deb o'ylagan ekanman. Qachon men o'zim pul topib, mash farzandlarimni orttirsamgina rivojimga to'layman yoki kursga to'layman yoki o'qish to'layman deb o'ylagan ekanman avval. Lekin menda shunaqangi ustunovkalar bo'ldiki, yashashni ham oson qilib ko'rsatib qo'ydi. Chunki menga mana shu kursga to'lovni o'zida menga Alloh isbotlab bo'ldi deb o'ylaymanda. Bu imkoniyat menga birinchi o'sha to'lov qilgan kunimda boshlangan imkoniyat. Ana undan keyin texnikalar meni ongimdagi dasturlarimni o'zgartirgandan keyin menda ichimda ayollik energiyasi, erkaklik energiyasidan ayollik energiyasiga o'tganimdan keyin, demak, ayollar qiynalib pul topmas ekan. Ayolligi pul sovg'aga kelar ekan, ayolligi pul oson kelar ekan. Ayolni xohlasa, Alloh xohlagan yo'ldan berar ekan. Ammo hozir aytmayman-ku, meni ongimda shunaqangi dasturlandi. U pul topish qiyin yoki men ishlab pul topishim kerak, yo bo'lmasam erkaklarga o'xshab ko'chaga chiqib pul topishim kerak degan ustunovkam o'zgarib qoldi. Men shu narsaga hayron qoldimki, bu 20 minutlik texnika, masalan, hozir 2 fazalida u o'qiyotgan bo'lsam ustoz, bu texnikalar hali men 4 fazaliga o'tdim. 4 fazalida men o'zi his qilib turibman qanaqa darajada. Alloh nasib qilsin, ilohim 4 fazalida ham katta natijalarga erishib, inshaalloh o'shani ham etishlikni hammaga, hamma o'zbek ayollariga nasib qilsin deyman. 2 fazali 19 minut 20 minutda meni ongimga qanaqa dasturlab qo'ydi bu pul kelishi osonligini. Men o'shanga hayron qoldim. Xuddi men boshqatdan tug'ilgandek bo'lib qoldim bu ustanovkaga joylashgandan keyin. U 19 minutda bilmayman, u ustanovka qana qilib joylashdi, qaysi payt joylashdi, texnikani bajardim, qadamni qo'ydim, i menga oldingi fikrlarim hammasi etini negativ fikrlarim erkaklarga nisbatan pul qiyin keladi. Yo bo'lmasa men qachon pul topganimda kursga o'qiyman yoki qachon pul topganimda o'shanda menga rivojlanish nasib qiladi degan oldingi fikrlarim hozir mana ertak qilib aytib beryapman. Ichimda hech qanaqa reaksiya yo'q unga nisbatan. O'sha narsalar menda yo'q bo'lib qoldi miyamda. Demak, men aytdim, o'ylayapmanki, qachonki ongimizdagi, ong ostimizdagi dasturlar o'zgargandagina bizning hayotimizda haqiqatdan hamma narsa osonlashar ekan.
yaşash ham osonlashar ekan, pul kelishi ham osonlashar ekan. Men aytaman, hozirgi kunda mana hozir ham ayta olaman, bir oy, bir yarim oydan beri ham ayta olaman. Menga pul kelishi yoki qanaqadir pul topish yoki ko'chaga chiqib ishlash, xullas menga pul muammosi bilmadim, o'z-o'zidan yo'q bo'lib qoldi ongimda. Menga yashash oson bo'lib qoldi. Demak, men o'sha narsadan ham anglab yetdimki, ayollar shunaqa yashash kerak-ku aslida, to'g'rimi? Pul uchun o'zimizni o'qqa-cho'qqa urmashimiz kerak, qiynalmasdan bizaga aslida pul oson yengil kelishi kerak. Rivojimiz uchun haqiqatdan ham birinchi o'rinda kelar ekan. Misol uchun men boshqa narsaga so'raganman, unga pul, misol uchun mana rivojim uchun kredit to'g'irlaganman, bir oyda ham chiqmagan. Lekin profkursga xohishim uyg'otganimda bir kunda arizam qabul bo'lib menga kredit chiqqan. Mana rivojimiz uchun bizni xohishimizdan uyg'otsak oson kelar ekan. Biz uchun haqiqatdan ayol bo'lib yashashimga, mana bunaqa baxtli kunlar, chiroyli kunlar yashashimga, mazza qilib yashashimga, o'zimni ayolligimni his qilishim uchun ham menga Alloh pul kelishi uchun oson imkoniyatlar, oson yo'llarni ko'rsatib berdi deb o'ylayman. Malajet. Haqiqatan ham to'g'ri. Ayol kishi rivojlangandan so'ng unga nafaqat pul, unga imkoniyatlar ham oson va yengil kirib keladi. U karyerasida, biznesida rivojlanishi ham juda chiroyli va go'zal tarzda bo'ladi. Munisa, savollaring tugadimi? Ustoz, mana sizga aytadigan gapim, mana hozir bitta shohstapani misollarida ko'rdikda, mana sizni gapingiz esimga tushdi. Agar odam o'zi baxtli bo'lsa, boshqa atrofdagilar ham baxtli qila oladi. Agar o'zi baxtsiz bo'lsa, boshqalar baxtli bo'lishiga yo'l qo'ymaydi. Hozir shohstapani hikoyalarini ko'rib, mana ko'rib turgan o'quvchilar ham juda ham yaxshi bilib turishibdi. Endi bu yog'iga shohstapani kelinlari baxtli bo'ladi, o'g'illari baxtli bo'ladi, chunki onasini qanchalik baxtli qilganini, baxtli yashayotganini ko'rgan o'g'illar xotiniga yaxshi muomala qilishni boshlaydi, to'g'rimi? Ya'ni bu butun bir oilani baxtli bo'lishiga yordam beradi. Chunki dastur o'zgaradi-da. Juda ham ko'p dasturlar genetik bo'ladi, ya'ni genetikadan keladi buzg'unchi dasturlar. Aynan buzg'unchi e'tiqodlar ko'pi genetikiy hisoblanadi. Kasalliklar ham xuddi shu o'rinda. Bu nima degani? Bu deganiki, masalan, ona butun umr erkak kishiga nafrat bilan yashaydi. Erkak kishini yomon ko'radi. Shu erkak basharasi qursin, shunaqa gaplar ham eshitganman, mijozlarim sessiyaga yoziladi. Voy, dedi, mana jinsiy organlarda rak bor, u bor, bu bor deb sessiyaga yozilishadi. Keyin erkaklar haqida fikringizni aytingchi desam, basharasi qursin shu erkaklarni, shifoladim, shifoladim, shunaqa deyishadi. Ya'ni yomonlab ketishadi-da. Endi e'tibor qarating. Savol: ayol erkak kishiga shu qadar nafratda, u ayolni qizi bor. U qiziga nima deb o'rgatadi? Ya'ni qizini u ayol qanday o'rgatadi? Erkak yomon deb o'rgatadi. Ya'ni o'sha ayol qiziga qo'shni erkaklar hammasi bir anaqa, qo'shni erkaklar hammasi bo'lmag'ur, erkaklar hammasi bunaqa bo'ladi, erkaklar hammasi yomon bo'ladi, erkaklar hammasi yuradi deb gapirib katta qiladi bu qizni. Va qiz shu gapni eshitib katta bo'ladi. Katta bo'lgandan keyin bu qiz o'sha ona avtoritet, onani gapi uni ongiga dastur bo'lib o'tiradi. Chunki avtoritet gapiryapti, ona gapiryapti bu gapni. Va u dastur bo'lib o'tirgandan so'ng, u qiz katta bo'lgandan so'ng o'zidan uni ongida erkaklar yomon degan dastur paydo bo'ladi. Va mana shu ajdoddan, ya'ni onadan kelgan buzg'unchi dastur hisoblanadi. Va bu qiz turmushga chiqadi, turmushga chiqqandan keyin onani hayotini o'zida qaytaradi. Ya'ni turmushga chiqadi, erkakka nafrat bor-ku bu qizda. Erkak yomon degan fikri bor-ku bu qizda va bu qiz o'zi anglamagan holda xatti-harakatlari mana shu dasturdan kelib chiqib rivojlanishni boshlaydi. Masalan, qiz aytadi: "Qayerda yuribdi? Hamma erkaklar yuradi. Dadasi qayerda? Siz 5 minut ishda ushlanib qolsa, qayerda ushlanib qoldingiz? Nimaga unaqa bo'ldi?" Bu tergashni boshlaydi.
doim yomon fikrda bo'lishni boshlaydi, turmush o'rtog'i haqida beminnat bo'lmaydi, doim qandaydir foyda izlaydi. Ya'ni uni ongida onasidan kelgan erkak yomon degan dastur bormi? Demak, mana shu qiz ham xuddi shu hayotni qaytarishni boshlaydi. Bu ajdodiy dastur hisoblanadi. Va onada jinsiy organda kasallik bo'ldimi? Qizda ham shu kasallik bo'lishi mumkin. Nima degani bu? O'sha nafrat onadan qizga o'tdi. Qizga o'tib, qizda ham bu kasallik rivojlandi. Chunki bugungi kunda psixosomatika isbotlagan 90% kasalliklar dasturlarning natijasi, ya'ni buzg'unchi dasturlarning natijasi ekanligini Sinelnikov Dardingni sev kitobida ham juda chiroyli tushuntirib bergan. Ronda Bern, Luiza Hey ular o'zlarini kitoblarida juda chiroyli qilib tushuntirib berishgan bu dasturlarni. Va bu qiz keyin men erkakni kechirdim. Erkakni mana bunday go'zal xislati bor ekan, mana bunday go'zal xislati bor ekan, mana bunday go'zal qobiliyati bor ekan, mana bunday yaxshi tomonlari bor ekan erkakni. Men kechirdim shu erkakni, beminnat sevdim deb dasturni qabul qilgan ayol u o'zini farzandiga nimani o'rgatadi qiziga? Yo'q, erkaklar yomon emas. Erkaklar ular himoyachilar, erkaklar ular bizni anaqamiz himoya qiladi ayollarni, erkaklarning go'zal xislatlari bor, erkaklarning go'zal qobiliyatlari bor, erkaklarning boriga shukr, bu beminnat sevgi, bu vatan posbonlari, oila himoyachisi deb o'rgatadi qiziga. Tushunyapsizmi? Onada dastur nafrat ketib, o'rniga beminnat sevgi bo'lgandan so'ng, ona mana shu beminnat sevgi urug'ini qizlarga ekishni boshlaydi. Ya'ni qizlarda uje erkakka bo'lgan nafrat erkakni tan olishga aylanadi. Ya'ni shunday go'zal xislatlari bor erkaklarni deb erkakni tan olishga aylanadi. A bu esa avtomatik tarzda ujokni yechilgani hisoblanadi. Ajdodiy kelayotgan nafrat uzildi, kesildi va farzandlarga o'tmaydi degani. Ya'ni ayol o'z ustidan ishlaganda u o'zi undan keyingi qoladigan farzandlarini shifolagan bo'ladi. Chunki o'zida bu dastur yechildimi? O'zida bu nafrat yechildimi? Demak, endi uni qizida bu nafrat bo'lmaydi. Mana shu ajdodiy dasturni yechilishi hisoblanadi. Va siz buni uddaladingiz. Go'zalim shaxsda, endi inshaalloh sizni kelinlaringiz mazza qiladi sizdaqa qaynona bilan. Sizni farzandlaringiz mazza qiladi sizdaqa ona bilan. Endi bu yog'iga faqatgina mana shu beminnat muhabbatni ushlab, mana shunday ketishni davom eting azizam. Katta rahmat sizga, juda ham xursand qildingiz meni. Katta rahmat. Ham rahmat. Alloh rozi bo'lsin ustoz. Bergan, berayotgan bilimlaringiz uchun ikki dunyo saodatini oling. Men bunaqa o'zgarishlar bilan, bunaqa natijalar bilan ma'lumcha nafasim oxirigacha sizni duo qilib o'taman. Bunaqa darajada farzandlarimga nafratsiz qarash meni orzuyim edi. Chunki bular turmushim bo'lmagan, adasi yo'q. Agar men shunaqa nafratda bo'laveradigan bo'lsam, bu farzandlar qanaqa o'sadi? Men bularga qanaqa energiya beryapman degan o'zimga bo'lgan nafrat juda ham kuchli edi. Hammasi tarqalib ketdi, ustoz. Men ikkita farzandimni xuddi shunaqa ichimda hozir o'zimga nisbatan qanchalik sevgi, qanchalik o'zimni yaxshi ko'rsam, o'sha energiyani farzandlarimga beryapman. Shartsiz beryapman. Mayli ertaga bular menga qarasin, qaramasin, bo'lsin, bo'lmasin, umuman menga ahamiyati yo'q. Men hozir bugun mazza qilyapmanmi, bugun baxtlimanmi, bular men bilan birgami? Buni shuni o'zi men uchun baxt ekan. Men o'sha narsani tushunib yetdim. Buni menga o'rgatgan, buni menga ko'rsatgan, meni shunaqa shaxsiga aylantirib qo'ygan sizni oxirgi nafasimgacha duo qilaman ustozim. Mendan men rozi bo'ling berayotgan bilimlaringiz uchun. Alloh har bitta berayotgan bilimlaringiz uchun albatta ajrini, mukofotini mendan men qilib qaytarsin ilohim.
Hamma o'zbek ayollarimizga, hamma o'zbek juda ham ko'p o'zini topolmagan, juda ham ko'p sizdan bilim olish kerak bo'lgan ayollar juda ham ko'p. Allohimdan o'tinib so'rayman, har bittasiga sizni mana shu darslaringiz, mana shu kurslaringiz nasib qilsin. Allohimdan so'rayman. Hammasi mana shu bilimni olib, sizni bilimlaringizni man 4 yildan beri o'qiganman, bunaqa o'zgarmaganman. Olgan raskopkalarim, sessiyalarim mayli, Allohimga behisob shukur, bugun tayyor bo'lgan ekanman. Bugun shu narsalarni yashayotgan ekanman. Xursandman, mayli. 50 yoshimda emas, 60 yoshimda emas, menga Allohim 38 yoshimda shu kunlarni nasib qilgan ekan. Ilohim, bilimingiz, martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin, ustozim. Sizni haqiqatdan juda ham qattiq yaxshi ko'raman. O'zingizga o'xshagan mehrdaryo, mehribon, samimiy bilim beradigan, samimiy shartsiz sevgi beradigan, samimiy har bitta shogirdini, har bitta insonni sevadigan, o'zingizga o'xshagan kelin bersin ilohim. Katta rahmat, katta rahmat. Salomat bo'ling azizam, katta rahmat. Azizlarim, mana ko'rib turibsizlar, hali ham imkoniyat bor. Poyezdni oxirgi vagoniga o'tirib bo'lsa ham, hali ham ilohiy ayol treningimizga qo'shilishingizga imkoniyat bor. Yanagi hafta 3 dekabr kuni trening boshlanadi. Guruhlarimiz to'lgan, o'quvchilar kutib yotishibdi. Qachon boshlanishini 3 dekabr kuni ilohiy ayol treningimiz, ilohiy ayol 11, yangilangan texnikalar, yangilangan darsliklar, ham texnikalar, ham video darsliklar, ham jonli tahlil darsliklar, ya'ni men Zoom'da jonli olib boraman bu tahlil darsliklarini 3 dekabr kuni boshlanadi. Sanoqli kunlar qoldi, hali ham ulgurasiz. O'zingizni, hayotingizni o'zgartirishga hali ham ulgurasiz azizlarim. Barchangizni kutib qolaman. Salomat bo'linglar. Katta rahmat sizga ham shaxsan. Salomat bo'linglar.